Sigir egizak, ya'ni biri novvos, biri g'onajini tug'sa, g'onajini bepusht bo'ladi, ya'ni detskiy matka bo'ladi, tuxumdonlar rivojlanmagan bo'ladi. Bu narsa haqiqatmi? Videoni oxirigacha ko'rsangiz, bu savolga javob olasiz. Men ham faoliyatim mobaynida birinchi marta o'qiganman, lekin birinchi marta to'g'risi o'zi qilib o'z ko'zim bilan ko'rdim. 3 yosharlik tug'ilgan paytda egizak tug'ilgan, egizagi novvos bo'lgan. Shu veterinariyada bor narsa, biri novvos, biri g'onajin bo'lsa, detskiy matka deydi xalq ichida. Mana tuxumdonni rivojlanmasligi, mana o'zi qilib ko'rilganda CD4 ga, undan keyin o'tilganda bachadon topilmayapti. Hayvon cho'shga kirgan, hech qanday kuyga kelish yoki bo'lmasa orqasidan narsa oqish, ko'pchilik mollar jim o'tsa ham bunaqangi narsa kuzatilmaydi. Sabab shu detskiy matkaligi.